Bugun viloyatimizdagi barcha umumta'lim maktablarida chalingan kelajak qo'ng'irog'i har bir qalbda aks sado berdi. Xovos tumanidagi 1-sonli umumta'lim maktabida ilmni qadrlang, ilmga intiling shiori ostida o'tgan so'nggi qo'ng'iroq tadbirida viloyat soliq boshqarmasi boshlig'i ishtirok etib, prezidentimizning bitiruvchi yoshlarga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Ularni mustaqil hayotda o'z o'rinlarini topishlari, davlatga, jamiyatga nafi tegadigan mutaxassislar bo'lib yetishishlariga umid bildirdi. Maktab hayotida faol ishtirok etayotgan, odob-axloqqa intiluvchanligi bilan tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan o'quvchilarning ota-onalari, eng faol ota, jonkuyar ona, mas'uliyatli ota-ona, a'lochi o'quvchi otasi, bilimli qiz onasi nominatsiyalari bo'yicha taqdirlandi. Ularga esdalik sovg'alari topshirildi. Shuningdek, viloyat soliq boshqarmasi tomonidan stol tennisi anjomlari maktabga sovg'a qilindi. Bugun bitiruvchilar mustaqil hayot yo'liga ilk dadil qadamini qo'ymoqdalar. Bu yo'lda samimiyat, maqsad sari intiluvchanlik, toza qalb va ilmdek bebaho yo'lboshchi ular bilan birgadir.